Assalomu alaykum barchaga, yaxshi kayfiyat va xayrli tong. Ajoyib tonglarning biridamiz, yoqimli havo, qushlarning sayrashi va hokazo. Bir savol bor, sizning fikringizni bilishni juda ham xohlayman. Bir kuni kapalak uchib keldi ayiqning yoniga. Ayiq dedi, "Men seni yaxshi ko'raman." Ayiq hayron bo'ldi. "Ha, men seni yaxshi ko'raman," dedi. Ayiq aytdi, "Hozir shoshmay tur, men bir uxlab turay. Uyg'onganimdan so'ng davom ettiramiz, gaplashamiz." Ammo ayiq bilmasdiki, kapalak bor yo'g'i 3 kun umr ko'radi xolos. Qissa bizga nima demoqchi? Marhamat, barcha o'z fikrini qoldirsin, kommentariya sizniki. Ko'ramiz, kim to'g'ri javob qoldira oladi. O'zingizni ehtiyot qiling.